Phoenix ingliz tili osmonida balandroq par. Demak, biz bu mavzumuz nomi, demak, control of material cost. Ya'ni kitobda aynan berilgan accounting for materials. Demak, ikkalasi deyarli bir xil hisoblanadi. Endi control nima uchun kerak bo'ladi bizga? Bu asosan faqat inventory'ga bog'liq hisoblanadi. Material cost'imiz faqat inventory'ga bog'liq hisoblanadi. Biz inventory purchase o'shanga o'xshagan kostlarni hisob-kitob qilamiz. Demak, mana bu mavzuda asosiy ikkita eng muhim kategoriya bor, element bor, e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa. Demak, birinchisi bu EOQ, ya'ni economic order quantity. Demak, nima ekan economic order quantity deb ana o'qilishlar mumkin. Demak, qancha miqdorda bizga inventory'ni, ya'ni stokni, o'sha mahsul raw material deymizmi, o'sha narsani qancha miqdorda buyurtma berishimiz, bu o'sha economic order quantity deb aytilar ekan. Bir marta masalan, bizaga inventory olishimiz kerak. Bir marta o'sha odamga telefon qilib yoki supplierga telefon qilib, qancha miqdorga bizaga stok jo'natishi o'sha economic order quantity bilan hisoblanadi. Demak, asosiy narsamiz birinchi o'rinda shu EOQ, economic order quantity. Demak, ikkinchisi bu stock level management or inventory level management bo'lishi mumkin. Endi demak, qancha miqdorda biza order qilishimiz kerak bo'lgani kabi, biza endi stokimizni, ya'ni o'sha warehouse'imizdami, omborlarda turadigan stokni biza endi manage qilishimiz kerak. Ular ko'payib ketmasligi kerak yoki kamayib ketmasligi kerak. Asosiy maqsad, mabodo mana bu narsani management qilmaydigan bo'lsak stok levelini, biza o'sha inventory'imiz tugab qolishi mumkin. Ya'ni biz mahsulot ishlab chiqaramiz, mabodo bizaga o'sha raw materiallar tugab qoladigan bo'lsa, eng yomon narsa o'sha hisoblanadi. Ya'ni raw materialimiz yo'q bo'lgandan keyin biz hech qanaqangi mahsulot ishlab chiqara olmaymiz, natijada juda ko'p rasxodimiz ko'payib ketadi. O'shaning uchun, demak, stock level management juda muhim hisoblanar ekan. Xo'p, demak, bunga odatda ko'proq direct costlar kirar ekan. Ba'zi bir hollarda indirect ham kiradi. Demak, mavzuni asosiy qismi direct yoki indirect kostdan tashkil topmagan, shunchaki yozib qo'ydim. Xo'p, demak, biz odatda EOQ, ya'ni qancha miqdorda order qilishimiz va stokni, o'sha order qilingan stokni, warehouse'imizda, omborxonamizda turgan stokni levelga ajratishimiz kerak. Eng kam level, eng ko'p level qancha bo'lishi kerak yoki bo'lmasam o'sha safety level, bu narsalarning hammasi keyingi slaytlarda ko'rsatiladi. Xo'p, demak, uchinchisi, demak, just in time. Bu haqda keyinroq gaplashib o'tamiz, just in time nimaligini. Xo'p, demak, davom etamiz. Okay, demak, bizlar birinchi navbatda EOQ ga e'tibor berar ekanmiz, ya'ni economic order quantity, qancha miqdorda biz order qilishimiz kerak. Xo'p, o'sha EOQ'miz, ya'ni o'sha quantity'miz qanaqangi kostlardan tashkil topgan? Ya'ni o'sha inventory'mizni o'zi, stokimizni o'zi qanaqangi kostlardan tashkil topgan? Odatda stokimiz 4 xil asosiy kostdan tashkil topgan bo'ladi. Ya'ni birinchisi holding cost. Demak, ikkinchisi ordering cost. Uchinchisi, demak, stock out cost. Demak, last one, it's gonna be our purchase cost. Demak, holding cost, ordering cost, stock out cost and purchase cost. Purchase cost bu nima narsa? O'sha sotib olayotgan tovarimizni haqiqiy narxi purchase cost hisoblanadi. Endi biz holding cost nimaligini aniqlaydigan bo'lsak, demak, birinchi o'rinda holding cost
qancha ko'p tovarni, o'sha qancha mahsulotni ko'p saqlab turaverganimiz bizaga rasxodni keltirib chiqaraveradi. Bilasizlar, keyin o'ylash mumkin, o'sha ishchilarga to'lanadigan oylik yoki bo'lsa omborga to'lanadigan oylik yoki insurans deyishingizlar deyish mumkin. Demak, bu rostdan ham o'sha qancha ko'p inventoryni ko'proq saqlab qo'yaversak, bizaga rasxod kelaveradi. Demak, birinchi o'rinda biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa har qanday kitob yo'q, bu opportunity cost of capital deyiladi. Opportunity cost of capital bu nima narsa? Mabodo biz mana shu, ya'ni tovar omborimizda turgan inventoryni saqlab o'tirmasdan o'sha pulni boshqa bir narsaga kiritganimizda edi, biz yaxshiroq foyda olishimiz mumkin edi. O'sha narsa opportunity cost hisoblanadi. Demak, ma'lum bir narsaga pul sarflab qo'ydingizmi? Demak, o'sha pulga boshqa nimadir ishni qila olishingiz bu opportunity cost hisoblanadi. Masalan, sizlarni ICT'da o'qishinglar, vaqtlaring ketyapti, SSC'ni olyapsizlar. Demak, sizlarni hozir opportunity costlaring Singapurga o'qish bo'lishi mumkin yoki o'sha Westminsterga o'qish bo'lishi mumkin. Siz vaqtingizni sarflab bu yoqqa o'qiyapsizmi? Shu vaqtga boshqa joyda o'qishingiz ham mumkin ediku, o'sha narsa opportunity cost bo'ladi. Demak, opportunity cost of capitalimiz agar biz holding costimizni, ya'ni o'sha tovarni ko'proq saqlab turaverganimiz bilan bizada u foyda olib kelmaydi. Faqat rasxod bo'ladi. Tikkan investitsiya qilgan pulimiz uyda qolaveradi. Agar o'sha pulni biz bankga borib tikkanimizda edi, bizga interest berishi mumkin. Demak, bundan chiqdi, birinchi o'rinda holding costimiz bizada opportunity costni keltirib chiqarar ekan. Keyingisi o'sha boya aytganimizda warehouse cost. Endi biz o'sha omborga pul to'laymiz. Har kunlik kuniga, misol uchun falon sum to'laymiz, stokimizni saqlaganimiz uchun. Demak, keyingisi bizada bo'ladi o'sha insurance cost. Omborga saqlagandan keyin uni insurance ham qilib qo'yishimiz kerak. Demak, insurance costimiz bizada o'sha holding costning ichiga kirib ketar. Demak, davom etadigan bo'lsak, bizada yana deterioration. Ya'ni qancha ko'p saqlab turaversak, tovarlarimiz, mahsulotlarimiz yomonlashib, quantities tushib ketaveradi. Ya'ni yomonlashib ketgan mahsulotdan yomon tovar yuzaga keladi. Demak, deteriorationimiz o'sha tovarning yomonlashib ketishi, eskirib yoki bo'lmasa o'sha yaroqlik, yaroqsizlik holatiga kelib qolish ekan. U ham bizaga bitta cost hisoblanadi. Xo'p, davom etadigan bo'lsak, bizada keyingi costimiz ikkinchi costimiz aytildi ordering cost. Demak, ordering costimiz nima narsa? Endi biz har doim tovarni yoki raw materialni order qiladigan paytimizda faqat o'zimiz, ya'ni bitta department ishlamaydi. Bilamizki, ular bilan birinchi o'rinda o'sha purchase department ishlaydi. Purchasing, ya'ni u biz faras qilaylik, purchasing department. Demak, ular ham cost o'zidan o'zi ular ham cost yuzaga keltiradi. Lekin purchase qildikmi, biz odatda account payable yuzaga kelishi mumkin. Account payable departmentimiz ham cost yuzaga keltiradi. Yoki bo'lmasam o'sha stock holder. Stock holderimiz ham o'sha tovarni keldi, ketsin hisob-kitob qiladigan departmentimiz ham o'zi cost hisob cost anaqa qiladi. Demak, bundan chiqdi ordering costimizda har bir marta order qilishimizda ma'lum bir miqdorda bir xil hisoblab chiqamiz. Purchase departmentimiz qancha cost ketib qo'yapti, accounting departmentimiz qancha va stockholder departmentimiz qancha pul sarflayapti, hammasini hisoblaganda bitta so'mga anaqa qilib qo'yamiz. Demak, yozib qo'yamiz. Uchinchisi bizada odatda o'sha aytildi stock out cost. Demak, stock out degani nima degani? Mabodo biz tovarni, ya'ni o'sha kompaniya menejerlari e'tiborsiz harakat qiladigan bo'lsa, natijada kompaniyada, ya'ni inventory qolmaydi. Mahsulot, raw materiallarimiz, stokimiz qolmaydi. Qolmaganligi natijasida biznes run out of the stock. Ya'ni qachonki ularga mahsulot kerak bo'lsa, ular mahsulotni tayyorlash uchun raw materiali yo'q. Mana bu narsa stock out cost deyiladi. Mabodo bizada o'sha tovarimiz, ya'ni mahsulot tayyorlashimiz uchun
bizada raw material yo'q, tugab qoldimi? Demak, bizda we are running out of stock. Demak, o'shani o'zini kosti bor ekan. Odatda buni bizda penalty cost of running out of stock deb aytishimiz mumkin ekan. Ya'ni o'sha stokimiz qolmaganligini penalty deb hisoblashimiz mumkin ekan. Demak, bu o'z ichiga nimalarni oladi? Birinchi o'rinda lost revenue. Agar bizada o'sha mahsulot bo'lmasa, bundan chiqdi biz tovar bo'lmasa, agar raw material bo'lmasa, bundan chiqdi biz hech qanaqangi narsa sota olmaymiz. Demak, bu nimaga olib keladi? Lost revenue'ga, ya'ni sotmagan, o'sha sotilmagandan keyin bizada revenue'miz yo'qoladi, pastga tushib ketadi. Ikkinchi holatlarda nima bo'ladi? Lost future sales. Bitta odamga biz tovar sotmadikmi? Demak, u odam boshqa kimdandir tovar sotib oladi. Bundan chiqdi, boshqa kimdandir tovar sotib oldi, biz o'z-o'zidan klientimizni yo'qotdik. Ya'ni kelajakda o'sha odam bizga potential client edi. Endi u odam boshqa odamni topgandan keyin u odam ham bizaga qaytib kelmasligi mumkin kelajakda. O'shaning uchun lost future cost deyiladi. Yoki bo'lmasa foregone goodwill deyishimiz ham mumkin. Biz o'sha odamni yo'qotib qo'yganimiz, u odamimiz bizaga goodwill deb ana qiladigan bo'lsa, u ketib qoldi, bo'ldi, qaytib kelmasligi mumkin. Demak, keyingisi bizada idle time. Idle time nima? Bizada agar tovar bo'lmasa, idle time odatda ko'proq o'sha labor costga hisob taqqoslashimiz mumkin. Agar mabodo bizada ishchilar o'sha accounting department deymizmi yoki bo'lmasam stockholder department deymizmi, ularda ishchilarga biz oylik to'laymiz. Lekin ishchilarga oylik to'lanyapti, qiladigan ishni o'zi yo'q. Ishchilarimiz bekor qolib ketadi. Agar o'sha stock outimiz yuzaga kelsa, ishchilarga biz oylik to'layamiz, lekin ishchilar hech nima ishni qilmayapti. Sababi bizada nima yo'q? Raw material yo'q production ishlab chiqarishimiz uchun. O'shaning uchun idle time'imiz, ya'ni ishchilarimiz bizga bu narsa rasxot hisoblanadi. Demak, odatda agar management accounting ana qiladigan bo'lsa, stock out costimiz ko'p hollarda yuzaga kelmaydi. Agar efficiently ishlasa, stock out hech qachon yuzaga kelmaydi. Bu narsani hozir o'sha stock level management outline qilganimiz tepada o'sha bo'yicha ko'rib chiqamiz. Stock out costimiz nimaligini bilib olishimiz kerak. Odatda u yuzaga kelmaydi agar biz stock level managementni to'g'ri boshqaradigan bo'lsak. Xo'p, demak bizda 4-chi kostimiz bu purchase cost, to'g'rimi? Purchase cost dik. Bu odatda constant hisoblanadi. Ya'ni constant degani qancha miqdorda tovar sotib olsak ham bu bizarni qo'limizda emas bu narsani hisob-kitob qilish yoki bu narsani minimize qilishimiz. Bu odatda o'sha supplierga bog'liq hisoblanadi. Demak, biza aytdik, stock outimiz bu odatda not exist in accounting if we work efficiency, of course, efficiently. Demak, bizarni asosiy maqsadimiz, demak, holding cost va ordering costni kamaytirishimiz kerak ekan. Minimize. Okay? Demak, biz hozir o'sha accounting EOQ ni asosiy maqsadi, demak, bizada qachonki ordering cost bilan holding costimiz minimize bo'lganda bizada ular berar ekan total costni tashkillashtiradi. Okay, endi bu narsani ko'proq grafika bo'yicha berilgan ekan, o'sha grafikani chizishga harakat qilamiz. Agar mabodo grafika tushunarsiz bo'ladigan bo'lsa, vahimali hech narsa joyi yo'q. Okay. Demak, foyda bor in order to Sardar anani yoqib yuborasizmi? Yoqib qo'yganman. Total costni kamaytirishimizning yo'li bizga to is to minimize holding cost and ordering cost. Demak, total costni minimize qilishimizning yo'li bu holding cost bilan ordering costni minimize qilishimizda ekan. Xo'p.
Demek, birinci oranda bize plot kıladigan bu şey. Yani bu narsa o şey, time and stock. Biz odatda faraz qilaylik o'sha 100 unit stokimizning uniti 100 unit. Bizada 100 unit bilan boshlanadi. Ya'ni maksimum biz 100 unitgacha stokni omborimizda saqlaymiz. Mabodo bizada unitimiz ya'ni sotildi-sotildi-sotildida kamayib ketib, ya'ni 0 ga tushishi bilan darrov yana ko'tariladi. Yana 100 ga ko'tarib qo'yamiz. Yana pastga tushib kelishi bilan 0 ga tushib tugab qolishi bilan biz yana uni ko'taramiz. Xuddi shu tariqa davom etib ketaveradi. Ya'ni biz hech qachon o'sha stokimizda 0 ga yetkazib kutib o'tirmaymiz. Ya'ni mana bu yerga tushishi bilan darrov ko'tarib 100 ga yetkazib qo'yaveramiz. Odatda bu narsa nimani beradi? Bundan chiqdi biz average stokni aniqlashimiz mumkin. Mabodo 100 anonimiz bo'ladigan bo'lsa, maksimum unitimiz bo'ladigan bo'lsa, demak average ma'lumki 50 unitni tashkil qiladi. Ya'ni 50 ta unit bo'lganda bundan chiqdi biz bilar ekanmiz. Averageimiz hisoblanar ekan. Mabodo bizada o'sha unitimiz, maksimum unitimizni 200 ga ko'taradigan bo'lsak, o'z-o'zidan averageimiz 100 ga ko'tarilib qolar ekan. Xo'p, bundan ya'ni bu diagrammani chizishdan maqsad nima? E'tibor berayotgan bo'lsanglar, order quantity'miz 200 ga teng. Agar as order quantity rises, we expect average holding cost to rise. Ya'ni holding cost 50 unit bo'ladigan bo'lsa, agar biz quantity stock quantity'ni oshiradigan bo'lsak, o'sha holding costimiz ham oshar ekan. Agar tushadigan bo'lsa, bu ham tushar ekan. Bundan chiqdi, stock bilan ya'ni o'sha quantity of stock direct related to holding cost. Mana bu ssenariyoni chiqarishimiz uchun biz tepada diagramma chizdik. Xo'p, endi sizlarga asosiy diagrammani chizish, demak, bizada yuzaga keladi. Demak, order quantity deydigan bo'lsak, mana bu liniyamizni there we go. Order quantity. Ha, bunisi bo'ladigan bo'lsa cost. Ya'ni o'sha order quantity'mizni costga bo'lgan farqda, ya'ni qanaqa qilib qaysi hollarda o'zgarishini yozib chiqar ekanmiz. Xo'p. Endi biz aytdik, holding cost dedik. Qancha order, masalan, bizada holding mana bu yerda inventory'miz 10 unit, 20 unit, 30 ili 50 ili 60 bo'lib ketadigan bo'lsa, shu turishga ketadigan bo'lsa, ya'ni bu o'sha order quantity'mizda oshib ketishi. Kostimiz ham masalan 100 deymiz, $100 yoki 200 yoki 300 va hokazo va hokazo. Xo'p. Demak, holding cost, mana bu liniyada holding costni grafikasi qanaqa bo'ladi? Aytdik biz. $10 bo'ladigan bo'lsa, faraz qilaylik 100 ga teng. Agar uzr 10 ta unit bo'ladigan bo'lsa, buni kosti 100 ga teng. 20 ta unit bo'ladigan bo'lsa, buni kosti 200 ga teng. Bundan chiqdi, holding costimiz mana bunga o'xshagan straight line chiziqni beradi. Demak, bu bizada holding costni berar ekan. Tepada ko'rib chiqdik, ya'ni mana bu diagramma ko'rsatdi bizada qancha ko'p quantity'miz qancha ko'p bo'lsa, holding costimiz ham oshib ketaveradi. Xuddi shunaqa, quantity'miz o'sishi bilan holding costimiz oshib ketaveradi. Demak, holding costimiz mana shunga o'xshagan darajada bo'lar ekan. Xo'p, endi bizada ordering costimiz. Demak, ordering costimizni nimaga bog'liq? Ordering cost. Biz aytdik, ordering costimiz bu o'sha har bitta
order qilganimizda 102 ila degan cost berdik. Ya'ni bitta orderni misol uchun bizaga order quantity'miz 100 ga teng, o'sha narsani order qilish uchun bizaga 50 dollar rasxat ketadi. Demak, biz ordering cost'ni nima deb bilamiz? O'sha 50 dollar rasxat bizada ordering cost'ni yuzaga keltirar ekan. Demak, ordering cost'imiz bundan chiqdi is based on number of orders. Qancha ko'p order beradigan bo'lsa, ordering cost'imiz shuncha ko'p bo'lib ketar ekan. Xo'p, agar misol tariqasida ko'radigan bo'lsak, faraz qilaylik bizada bir yilda 10,000 unit required. Bir yilda bizada 10,000 unit keladigan bo'lsa, xo'p, bu narsani biz mabodo bizada order quantity'miz, ya'ni bir marta order qilishimiz order quantity 100 ga teng bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bir yilda nechta bo'ladi? Xo'p, orderimiz number of orderimiz nechta bo'lar ekan? Numbers of order. Agar bizda order quantity'miz 100 ga teng bo'ladigan bo'lsa, number of orderimiz ham 100 bo'ladi. Ikkovini ko'paytirsak bizda 10,000 ni beradi. Xo'p, mabodo bitta order qilishga 1000 ta unit anov qiladigan bo'lsak, bitta orderimizning o'ziga 1000 ta bo'ladigan bo'lsa, xo'p, biz bundan chiqdi 10 ta order qilar ekanmiz. 10 marta order qilar ekanmiz ochiqroq. Xo'p, mabodo biz bitta order qilishga 2000 unitni order qiladigan bo'lsak, bundan chiqdi bizda o'sha 5 marta order qilsak, 1 yilda 5 marta order qilsak, bizda har bir 2000 dan anov bo'lar ekan. Xo'p, bundan chiqdi e'tibor beradigan bo'lsak, order quantity'miz oshishi bilan number of orderimiz kamayib ketyapti. Demak, bundan chiqdi biz nima deyishimiz mumkin? There is inverse. Inverse degani qarama-qarshi. There is inverse relation ship between ordering cost and order quantity. Bundan chiqdi qanaqangi yuzaga keladi, ya'ni ordering quantity'miz qancha oshib ketaversa, cost'imiz shuncha kamayib ketishi mumkin ekan. Number of cost'imiz bilamiz, bizada o'sha ordering cost'ni beradi. Agar bizlarda order quantity'ni oshirib ketaversak, o'z-o'zidan nima bo'ladi? Narximiz pasayib ketaveradi, ya'ni ordering cost'imiz pasayib ketaveradi. Ya'ni mana bunga o'xshagan diagramma yuzaga keladi. 30 ta e'tibor bergan bo'ladigan bo'lsak, 30 ta 30 ta bo'ladigan bo'lsa ordering quantity'miz, demak, cost'imiz 120 shu atroflarda bo'lishi mumkin ekan. Xuddi shunday. Demak, uni diagrammasi mana bunga o'xshash bo'ladi. Xo'p, endi total cost nima degan? Total cost'imiz o'sha ordering cost'ni qancha order qilgan bo'lsa, i plus holding cost'ni bir-biriga qo'shadigan bo'lsa, bizda total cost kelib chiqadi. Uni shakli mana bunga o'xshash bo'ladi. Okay. Endi bizada asosiy maqsad bu narsani diagrammani chizishda asosiy maqsad bizada o'sha EOQ, ya'ni quantity economic ordering quantity aniqlashdi. Demak, qachonki total cost'imiz eng minimum joyga keladigan bo'lsa, minimum bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda bizada EOQ yuzaga kelar ekan. Ya'ni EOQ mana shu yerda yuzaga kelar ekan. Bundan chiqdi nima ma'no beryapti? Holding cost va o'sha mana bu yerdagi ordering cost'imiz the same bo'lar ekan. Demak, mana bu narsa bizada 200 ni beradi. Demak, biz total cost'imizni tashkillashtiramiz. Demak, holding cost'imiz 200, ordering cost'imiz ham 200 bo'lganda biz o'sha ikkalasini qo'shib total cost'ni yuzaga keltirar ekanmiz. Bu o'sha bizada EOQ ni feature hisoblanadi. EOQ bizda aytadiki, holding cost bilan ordering cost bir xil bo'lishi kerak. Ana shunda biz total cost'ni, ya'ni hisoblab olamiz. Demak, minimum bo'lgan joyda bu ham nima bo'ldi? O'z holiga keldi. Demak, grafika mana shundan iborat edi.
Bu narsa endi o'sha statistik relationship bo'yicha qarab ko'ramiz. Bu narsa hammasi graphical relationship edi. Ya'ni grafikaga qanaqa bo'ladi, o'zgarish, ko'tarilish qanaqa bo'ladi. Endi statistika bo'yicha qaradigan bo'lsak. Endi bu yerda calculation qilinadi. All right. Bizada formulamiz bor. Q equals square root 2 C O D over S H. Mana bu o'sha Q'ni topish formulasi. Ya'ni economic ordering quantity'ni topish formulasi. Xo'p, sizlar formuladan vahima qilib, ana yodlamayman, qiyin deb o'ylamanglar. Bu formula odatda o'sha examinlarning o'zida beriladi. Sizlardan asosiy talab qilinadigan narsa mana bu yerdagi har bir komponent nimaligini bilishingiz kerak. Okay. Demak, C O'mizni o'zi nimaga teng? C O'miz teng cost per order. Demak, bitta order qilishimizning narxi, demak, C O ga teng hisoblanar ekan. Demak, D miz odatda bizda demand. Ya'ni talab. Bu narsa har doim per annum bo'ladi. Ba'zi bir hollarda weekly deyish mumkin, ba'zi bir hollarda monthly deyish mumkin, lekin doimiy ravishda biz o'sha per annum miqyosida olishimiz ko'proq example'ga keladi. Weekly deydigan bo'lsa, demand for weekly deb hisoblanar ekan. Demak, bizada CH imiz nima narsa? Demak, CH imiz cost of holding one unit. Demak, bitta unitni, bitta unit goods'ni, ya'ni o'sha raw material deymizmi, storeimizda saqlab turishimizni narxi qanchaga tushadi? Demak, o'sha narsa bu ham per annum hisoblanadi. Demak, demandimiz per annum hisoblansa, cost of holding one unit should be per annum. If our demand is weekly, cost of holding one unit should be weekly. Demak, bir-biriga nima ekan? Same bo'lishi kerak ekan. Mana shu narsaga e'tiborliroq bo'lamiz. Xo'p, demak, bizda bitta narsa qoldi, bu o'sha Q. Demak, Q ni nima dedik biz? Quantity of order. Demak, bitta orderga qancha quantity ketishi, ya'ni bitta orderga necha unit zakaz qilishimiz bizada o'sha mana bu formula orqali, ya'ni Q ga teng hisoblanadi. Demak, biz example qiladigan bo'lsak, ya'ni bu narsani ko'proq example bilan tushuntirgan yaxshiroq. Let's see our example. All right. Demak, bizada cost oda faraz qilaylik 125 dollarga teng. Okay. Demak, demand for the year, ya'ni demand talab, ya'ni bir yillik bizga olishimiz kerak bo'lgan miqdor per annum teng ekan 14450 ga. Okay. Demak, cost of holding one unit is gonna be cost of holding one unit for the year is 10% of purchase price. Mana shunaqa berilishi mumkin. Ya'ni o'sha bitta unitimizni holding qilishimiz, bir yilga hold qilishimiz purchase'ni ma'lum bir price'iga, ya'ni protsentiga teng bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, demak endi bizda nima kerak? Purchase price kerak. Xo'p, purchase price'imiz 2 dollarga teng. Okay. Demak, bizda hamma narsa berilgan narsani topib oldik. Endi buni calculation'ni boshlaymiz. Demak, birinchi o'rinda biz formulani yozib olamiz. Demak, here we go. Q equals
square root 2 COD over CH. 2 code over CH. Okay. Demek bize bilmemiz. CO'miz ting, yani cost per order'ımız ting, 125 dolarga ting. Okay. Demek bize yana bilmemiz. Demandımız. Demandımız ting 14,452 ting. Okay. Demek bize de CH'imiz demek ki ting. CH'ini anıqlaşımız için bize bilmemiz purchase price. Yani purchase price'imiz 2 dolar. Demek CH'imiz purchase price'ini uzamaz. Bize bunu 10%'ini anıqla oluşumuz gerek. Bundan çıktı 0,2 dolar getirirken. Yani her bitti unit'imizin bir yıl saklaşımız, bu şey warehouse'ı saklaşımızın narkı 0,2, yani 20 cent getirin. Hop, şimdi bunlar sana şunda formülüye koyalımız. Demek square root 2 multiply, demek CO'miz. CO'miz 125 getirin. 125 kupaytıramız demandımız. Demek ben bir ödeki demandımız 14,450 getirin. Ve bunu bularken bize CH'ye. CH'imiz 0,2 getirin de bulduk. 0,2. Şimdi mana bunaqa hangi misollarni ishlashimizda albatta sizga scientific calculator kerak bo'ladi. Oddiy kalkulyator bilan, ya'ni F3 ga ishlatgan kalkulyator bilan bu narsani hisoblashni deyarli iloji yo'q. O'shaning uchun iloji boricha scientific calculator ishlatamiz va qanaqa qilib ishlatishni ham o'rganamiz. Kimlagadir u narsa muammo bo'lishi mumkin, yaxshilab o'rganib olishingiz kerak. Xo'p, endi bu narsani scientific calculatorga qo'yadigan bo'lsak, 4200 50'imiz unit hisoblanarkan. Yani bize bir yılda okay, bir yılda bir martta order kılışımızın uzı 4250 unitten tashkil topgan ekan. Bitta telefon qilib menga shu raw material kerak deymiz. O'sha raw material miqdori 4250 ketgan ekan. Okay, devam etmemiz şimdi. Demek savollu uzun bana şuna hangi oddiy narsadan tashkil topgan bo'lmaydi. Sizlardan ko'proq va sal qiyinroq narsalar so'raladi. Demek so'raladigan narsalar cost per unit, cost of ordering per unitimiz sizlarga mana bu narsa deyarli doimiy ravishda beriladi. Demandan beriladi, ya'ni bir yillik olishimiz kerak bo'lgan tovar. Hop, bu narsani ham hisob kitobini beradi. Endi sizlardan so'rash mumkin. Annual holding cost. To'g'rimi? Demak, bizda mana bu yerda bor edi, cost of holding per unit, cost of holding per unit for one year. Demak, bitta unitga biz 20 sent to'laydigan bo'lsak, total qancha to'laymiz? Ya'ni total demandimiz 4450. Demak, mana shunga qancha to'laymiz ekan? Demak, annual holding costimizni aniqlashimiz uchun bizda yana formula bor. Okay? Demak, annual holding costimizni topish formulasi bizda quantity divided by 2 multiplied by CH. Mana bu formula bizda kerak bo'ladi annual holding costni topishimiz uchun, ya'ni bir yıllık holding cost'ımız kança bölüşünü topuşacağım. Demek, tepedeki misalını hesap kitap kıladığım bu ise, quantity'ni anıqladık bize. 4250 keting. Demek, onu bulamız 2'ye, kupaytıramız, CH'imiz bize 0,2'ni verdi. Demek, bize de 425 çıkarken. Bana bu calculation'ı kıladığım bu ise, bize de 425'ni verelim. Okay. Endi bizdan yana bitta so'raladigan narsa, mana formulani yaxshilab eslab qolamiz. Qanaqa topish? Q ni nimaligini bilasizlar, CH ni ham nimaligini bilasizlar. Bilmasanglar yaxshilab yodlab olishingiz shart. Chunki ertaga imtihonlaringizda sizlardan so'raladigan narsa formula emas, formulaning ichidagi narsani bilsanglar muammo bo'lmaydi. Xo'p, demak ikkinchisi bizdan so'raladigan narsa annual ordering cost. Annual ordering cost'ni qanaqa qilib topamiz? Demak, bir yilda o'sha
necha marta order qilsak, o'shanga qarab ordering costimiz yuzaga keltirib chiqadi. Demak, buni aniqlash uchun bizada bilamizki, qancha miqdorda demandimiz bor. Ya'ni demand divided by quantity. Demak, o'sha ma'lum bir miqdordagi demandimizni quantityga bo'ladigan bo'lsa, necha marta order qilishimiz to'g'ri keladi. Okay. Necha marta order qilishimiz kerak, to'g'ri kerak bo'ladi. Agar o'shani har bitta orderni 125 COGA ko'paytiradigan bo'lsak, total costumiz kelib chiqadi. Demak, biz bilamiz, bir yilda 14450 unit biz anaqa qilishimiz kerak. Bir yillik demandimiz shunga teng. Abzalni bir marta order qilishimizni o'ziga biz 4250 unit order qiladigan bo'lsak, o'sha narsani keyin 125 ga ko'paytiradigan bo'lsak, o'sha bir yilda 5 marta order qilamizmi, 10 marta order qilamizmi, o'sha narsani haqiqiy narxi kelib chiqadi. Kalkulyat qiladigan bo'lsak, o'zingizlar ham tekshirib ko'rishingiz mumkin, 425 ana olasan. Biz nima dedik? Bizaga endi bundan chiqdi bizada 850 bo'ladi. Qo'shadigan bo'lsak. Nima so'ralgan bizdan? Mana bu narsa bizaga beradi total costni. Total costimiz 850 ketgan ekan. Bu total cost, overall cost emas. Overall cost purchase costni ham o'z ichiga oladi. Biz hozir total costni ana hisobladik. Ya'ni purchase costimizdan tashqari yuzaga keladigan costimiz, demak 850 ga teng ekan. Okay. Demak, bizga nima degandik? Annual, ya'ni holding costimiz bilan ordering costimiz bir xil bo'lishi kerak ekan. Kufsuf albirka davra dedikda mana 425 ni chiqarib qo'ydik. Ya'ni ikkalasi ham bir xil bo'ldi. Demak, o'sha bizada mana bu yerda qaraydigan bo'lsak, bizga nima degandik? EOQ arises when holding cost and ordering cost are the same dedik. Demak, paragrafimizni, ya'ni o'sha graphical relationshipimizni, demak, example orqali ham hisobladik. Ya'ni total costimiz mana bu yerda 840 bo'lar ekan. 850 bo'lar ekan. Demak, total costimiz, ya'ni ordering costimiz bizada 425, holding costimiz 425 ekan. Demak, ikkalasi uchrashganda EOQ yuzaga keladi. All right. Demak, bu bilan yana hali tugamadi. Davom etadigan bo'lsak, endi xuddi shu holatda bizadan so'raladi bulk discount. Bulk discount degandan keyin bizada bilamizki, o'sha stock costimiz, ya'ni inventory costimiz 4 ta komponentni tashkil topganda, holding cost. Demak, ikkinchisi bizada borida ordering cost. Stock out cost i bizada yana bor purchase cost. Endi bulk discount deganda biza minimize qilishimiz kerak, to'g'ri. Holding cost minimize qilishimiz kerak, ordering cost minimize qilishimiz kerak. Biz aytdik, stock out cost does not exist in an efficient operation. Agar to'g'ri hisob kitob qiladigan bo'lsa, bizada stock out cost yuzaga kelmaydi. Endi bizada purchase costimiz ham minimize qilishimiz mumkin. Biza discountni olishimiz mumkin yoki discountni olmasligimiz mumkin. Okay? Demak, bizlar endi maqsadimiz o'sha holding cost, ordering cost and purchase costni minimize qilish. Endi bu yerda EOQ ning maqsadi faqatgina holding cost bilan ordering costni minimize qilish emas, endi purchase costni ham minimize qilishga to'g'ri keladi. Demak, bu narsani qilish muammo emas, faqat ozgina vaqt oladi. Kalkulyatsiyaga e'tiborlilar bo'lamiz. Demak, boyagi misolni o'zini oladigan bo'lsak, bizada cost of per order, ya'ni bitta orderning narxi bilamiz, boyagi misolni keltiramiz, 125 dollarga teng. Okay? Demak, demandimiz ham o'sha, demandimiz teng 14450, ya'ni per annum, bir yilda 14450 unit stok olishimiz kerak. Xo'p. I biza CH ni aytdik, ya'ni cost of holding ni is 10% of purchase
kostga teng deb aytdik. Okay? Demak, endi bizada nima qo'shishimiz kerak o'sha mavzumizga doir discountni qo'shishimiz kerak. Demak, u yerda yozib qo'yilgan a discount for bulk of 10 cent yani 10 cent per unit is offered demek 10% yani 10 centlik har bitta unitimizga 10 centlik discount joy ketdi yani purchase priceimizga agar if we order agar bize unit 6000 unit bitta order qilishimizga yani order quantityimiz 6000 unit bo'ladigan bo'lsa bitta order qilishimizga 6000 anavi qiladigan bo'lsak bundan chiqdi bize 0.10 yani 0.10 yani 10 centlik discount olishimiz mumkin ekan. Faqatgina bize order quantityimiz boyagi Q'miz 6000 ga teng bo'lishi kerak ekan. Undan kam bo'lmasa kerak. 6000 dan ko'p bo'lsa ham bo'ladi, lekin undan kam bo'lsa discountni ola olmaymiz. Okay? Bundan chiqdi bize endi EOQ ni hisoblashimiz kerak bo'ladi. Okay? EOQ and bulk discount. Demak, qaysi biri bizga ma'qul kelishini aniqlashimiz uchun yozilar. Demak, birinchi o'rinda biz o'sha holding cost ni aniqlaymiz. Holding. Here we go. EOQ sal bu yerda yozaylik. Okay. Demak, holding cost. Esingizda bo'lsa, bizda formulamiz bordi holding cost ni topishga. Ya'ni o'sha Q divided by 2 multiplied by CH. Bu o'sha formulamizda. Xo'p, endi boyagi narsani o'rniga qo'yadigan bo'lsak, bizda Q imiz teng 4250 ga divided by 2 multiplied by 0.2. Demak, bu bizga berganda 420 5 ni berganda. Okay. Endi bulk discountda qanday bo'ladi? Demak, bulk discountimizda o'sha narsa bo'ladi. Ya'ni bizda faqatgina endi order quantityimiz oshdi. Agar 6000 bo'lsagina biz discount ola olamiz. Bundan chiqdi 6000 divided by 2 multiplied by endi mana bu yerga sal e'tiborliroq bo'lamiz. Bizaga aytildi. Demak, CH'imiz aytilgan 10% of purchase cost deyilgan. Agar mabodo biz 6000 unitni oladigan bo'lsak, ma'lumki o'z-o'zidan purchase costimiz 10 sentga kamayadi. Bundan chiqdi, qisqa qilib yozadigan bo'lsak, mana bu yerda. Agar biz 6000 unit oladigan bo'lsak, har bitta unit uchun biz avval 2 dollardan to'layotgan bo'lsak, endi 10 sent kamroq to'laymiz. Bundan chiqdi 2 dollar minus 0.1, ya'ni o'sha natijada bizda nima kelib chiqadi? Purchase price'imiz, haqiqiy purchase price'imiz kelib chiqadi. Ana endi o'shani 10% ini olamiz. E'tiboringizga bo'linglar. Bizda 10% demak CH'imiz, demak mana bu yerdagi CH'imiz purchase price'imizni 10% ga teng. Demak, bizda agar 6000 unitni oladigan bo'lsak, tepada ko'rsatilgan 6000 unitni oladigan bo'lsak, ma'lumki bizga 2 dollardan emas, 1.9 dollardan to'lashimiz mumkin. Bundan chiqdi CH'imiz teng bo'lar ekan 0.19 ga. Agar 1.9 ni ko'paytirsak 10% ga, natijada bizda bo'ladi 0.19. Demak, 0.19 bo'lar ekan. Demak, diskauntimizni mana shu joyi sal mesab bo'lib ketish ehtimoli katta. E'tiborliroq bo'lsanglar, unaqa bo'lmaydi. Demak, buni narxi bo'lar ekan bizda 570. Kalkulyatorni yana o'zingizlar qilib ko'ringlar. To make sure. Okay? Demak, bu holding costimiz ana bo'ldi. Endi bizdan
ordering ko so'ralgan. Ordering. Okay. Ordering costimiz aniqlash formulasi qanaqa edi bizda? O'sha demand divided by quantity multiplied by cost of ordering per order. Ya'ni bitta orderga qancha rasxod qilishimizni formulasi bizda mana shu formulani beradi. Xo'p, endi EOQ'ni hisoblaydigan bo'lsak, biz bilamiz, demandimiz 14450 o'zgarmaydi. Quantityimiz 4250. Ko'paytiramiz, COmiz teng edi bizda 125 ga teng edi. Natijada bizda boyagidek 425 chiqib keldi. Buni kalkulyator qilib ko'rganmiz. Endi discount holati bo'yicha nima bo'lar ekan? Bilamiz, demand o'zgarmaydi. 14450. Lekin bizda quantityimiz o'zgardi. Ya'ni quantityimiz endi 4250 emas, endi 6000 ga teng. Demak, buni bo'lar ekanmiz 6000 ga. Uni ko'paytiramiz. Order costimiz o'zgarmaydi. Har bitta orderimiz 125 dollardan discount sizam shu ahvol. Discount bilan ham baribir bu o'zgarmaydi. Bu narsani biz incur qiladigan fixed costimizni hisoblab chiqamiz. 125 ga teng. Agar men buni calculate qiladigan bo'lsak, 301 ga teng bo'lar ekan. E'tibor berdinglarmi? Bizda EOQ'imiz qonun qoidasi bo'yicha, grafika bo'yicha hisoblandi. Holding cost bilan ordering costimiz bir xil bo'lar ekan. Agar mabodo discount bo'ladigan bo'lsa, discount bo'ladigan bo'lsa, holding costimiz bilan ordering costimiz bir xil bo'lmas ekan. Nima uchun? Chunki bizga bitta order qilishga 6000 sarflayapmizmi? Natijada number of orderimiz kamayib ketdi. Number of order kamaydi degani, absolutely bizda ordering costimiz kamaydi degani. Avval 5 marta order qiladigan bo'lsak, har biri uchun 125 dan hisob qilyotdik. Endi bir orderga 6000 dan order qilyapmiz. Natijada 2 martagina order qilamiz 1 yil ichida. Ya'ni har biri uchun, demak, hisoblasak 301 ya'ni 301 dollarga teng bo'lar ekan. Okay. Endi biz hozir hisoblaganimiz bu o'sha mana bu ikkalasi, ya'ni discountimizni o'zi bilan bizaga berdi. Okay, and totalni yozib ko'ramiz. Demak, purchase cost. Endi purchase cost aniqlaymiz. Bizada boya 14450 bu total demand without discount bizada har bir unit, ya'ni 14450 unitimizni har bir uniti bizaga teng bo'layotgandi. 2 dollarga teng bo'layotgandi. To'g'rimi? Bizda ikkinchi holatda 14450, ya'ni purchase costimizni hisoblaymiz. Endi ikkinchi holatda discount bilan har biri 1.9 dollarga teng. Demak, bu narsa oz bo'lib tugadi deyarli. Demak, bu narsa bizaga beradi 29750 ni berar ekan. Agar mabodo costimiz 14450 bo'lsa, narxi har birining narxi 2 dollardan bo'lsa, unitimiz 14450, 2 dollardan bo'lsa 29750. Agar narximiz pasayadigan bo'lsa, bizaga beradi bu 28326 ni berar ekan. Hisoblab ko'ringlar. Endi o'ylab ko'ringlar, purchase cost deylar, ya'ni o'sha biz F3 ga yozganimizda purchase derdikda o'sha sonni o'zini keltirib chiqarardik. Endi o'sha purchase costimizni o'zi nimadan tashkil topganini ko'rdinglarmi? Holding cost, ordering cost har biridan tashkil topganda mana bu narsani endi qaysi biri yaxshi? Decide qilishingiz kerak. EOQ bilan tanlaysizmi yoki bulk discount bilan? Bu narsa o'zingizga bog'liq. Endi hamma odatda mana bu narsani tanlaydi chunki buni purchase costimiz kamroq bo'ladi. Demak, keyingi hozir yana bitta agenat qilamiz dedik-ku, u yerda stock level managementni boshlaymiz. Da, shu yerdaman Sardor aka. Qarang, mana bu siz ikkita mana bu narsani aytyapsiz, to'g'rimi? Bu to'g'ri aytdingiz, 850 bo'ldi. Buni qo'shadigan bo'lsak, 870 bo'ldi. 871 bo'ldi, to'g'rimi? Demak, bu kelasi nima narsa? Bu kelasi total cost, ya'ni cost of holding plus cost of order, to'g'rimi? Lekin bizga ko'rib turamiz, total costimiz nimasiga nisbatan, ya'ni bulk discount kattaroq. Endi biza anonsiga e'tibor beraylik. Ya'ni calculation qilganimizda bo'ya sal noto'g'rilik ketib qolgan ekan. 27455 discount bilan.
28900 bu o'sha biz discount discountsiz. Demak, totallarni hammasini qo'shadigan bo'lsak 8000 28900 ga qo'shadigan bo'lsak 29750 chiqdi. Demak, bu total purchase cost. Mana bu costimiz endi bizda total emas bu, bu overall cost hisoblanadi. Buning ichiga nima bor? Buning ichiga purchase cost bor, buning ichiga o'sha holding cost bor, buning ichiga ordering cost bor. Hammasi qo'shilib 29750 ni tashkil qildi. Ha, endi 28 bunisini qo'shadigan bo'lsa, ya'ni 27455 ga 871 ni qo'shadigan bo'lsak, bizga berar ekan 28326 berar ekan. Endi o'ylayapsizki, bank discount paytida overall costimiz qancha bo'ldi? 28326. Lekin bunda discountsiz 29750. Qaysi bir yuqori? Endi siz purchase'ingizni overall cost'ını yazarsınız, final account, T-account yazarsınız, purchase'ınızı overall cost'ını yazarsınız. Kaysi biri sizge yaxshi roq ko'rinadi. Purchase cost'ingiz arzon bo'lgani yaxshimi yoki qimmat bo'lgani yaxshimi? Da, arzonroq bo'lgani yaxshi. Demak, siz mana bu yerda qarayotgan 871 ingiz bu total cost, ya'ni o'sha purchase cost'dan tashqari. Ha, mana bu yerdagi bo'lsa overall cost. Overall purchase cost hisoblanadi. Endi bizda ko'proq qaysi biri kerak? Baribir menimcha ko'proq kishi mana bu narsani oladi. Ya'ni yuqori kost yechimi kerak emas. Demak, discountimizda bizda o'sha holding costimiz yuqori bo'lib ketdi, lekin ordering costimiz kamaydi. Baribir natijada overall costimiz kamroq hisoblanar ekan. O'shaning uchun endi menimcha mana bu narsani ko'proq bizdan so'raladi imtihonda. Savollar bormi boshqa? Keyin Sardoraga savol bor edi. Mana stock deymiz-ku, stock level. O'sha kitobda inventory level deb yozilgan o'sha emasmi? Ha, inventory. Stockda yana butun nom inventory-ku, avvalo o'tgan kuzlar unaqa. Ha, bo'lishimga sal adashib qoldim. Siz qarang, purchase order board, delivery note board, yana nima bor? Goods return note board, uni nimaligini F3da o'qib o'rganib bo'lganmiz. Yana qaytadan kirish shart emas. Da, o'qib olasizlar bo'ldi. O'shaning uchun birdan level bilan EOQ'ni boshlab ketdim dedim. Keyin mana bu EOQ'ni hisoblayotganda boru, oxirida siz anu ildizini chiqazib yozib qo'ydingiz-da, to'g'rimi? Javobini 425. Ha, javob ildizdan chiqargan. Sizlar kalkulyatorni ishlatsangiz, ildizdan chiqarib ana o'qilasiz. Aha. Savollar bormi? Yo'q, hozircha yo'q, rahmat Sardor. Demak, hali tugamadi, qayerga qochasiz? Tugamadi. Ha. Davom etamiz bo'lmasa. Nimaga keldik biz? Stock, ya'ni inventory level management. Yo, ba'zi bir hollarda inventory level control ham deyshadi. Ko'rmayapti shekilli-ya? Ko'rmayapti. Nima deb yozilgan? Oxirgacha yozmadingiz-da? Stock level management. Agar ko'rinadigan bo'lsa davom etaylik. Ko'rinmaydigan bo'lsa keyin qiynalishingiz mumkin-da. Menga ko'rinmayapti. Ne normal ko'rinmayapti degan. Okay. Demak, inventory level management bu nima narsa? Demak, biz endi turli xil, ya'ni we can call it series or sort of level. Ya'ni har xil levellar bo'ladi. To make sure, ya'ni biz o'zimizga qaror qabul qilishimiz kerak. Biz boya aytganimizda qancha ko'p holding costimiz qancha ko'payib ketaversa, bundan chiqib bizarda ortiqcha kostlarimiz yuzaga keladi. Boya opportunity cost of capital, boya ko'rib chiqqan yana insurance, boshqa turdagi har xil kostlarimiz yuzaga kelaveradi. Demak, biz endi stock level managementga bir narsaga verim bo'lishimiz kerak, ya'ni biz holding costni iloji boricha kamaytirishimiz kerak. To make sure we must minimize holding cost and at the same time we should avoid let's say stock inventory out or stock out cost.
Ya'ni bizlarni stock level managementimizdan asosiy maqsadimiz bo'yatganimizdek holding costni iloji boricha kamroq saqlash. Lekin bitta tovarni kamroq saqlab turibmizda, lekin bizlar bir narsaga anoq qilishimiz kerak, tovarni kamroq saqlayman deb stock out, ya'ni tovarimiz umuman qolmay qolishiga yo'l qo'yib bermasligimiz kerak. Demak, o'shaning uchun bizaga stock level managementimiz kerak ekan. Buning uchun bizaga o'sha maximum level, minimum level, average level yoki bo'lmasa safety levellar o'sha narsalar yuzaga keladi. Demak, bu narsalarni tushuncha olishimiz uchun, demak, example'dan boshlaymiz. Example'imiz. Demak, demak bir kunlik, ya'ni bir kunlik deymizmi, bir haftalik deymizmi, bir yillik 100 suchimiz bor bizani. Demak, bir kunlik deb olaylik buni. Bir kunlik 100 suchimiz bor. Demak, undan chiqib bizda minimum va maksimum degan narsa bor. Demak, bir kunda minimum ishlatadigan bo'lsak, ya'ni unit ishlatadigan bo'lsak, minimum biza keling 400 unit sotamiz yoki o'sha stokimizda, inventory base'imizda 400 unit, eng kami bir kunda eng kamida 400 unit sotar ekanmiz, maksimum 1000 unit sotar ekanmiz. Okay? Demak, lead time degan tushuncha keladi bizga endi. Lead time. Lead time nima narsa? Kitoblarda berilgan, demak, lead time bizga qachonki supplierga menga falon miqdordagi tovar kerak deydigan bo'lsak, supplier bizaga yetkazib berish uchun albatta vaqt ketadi. Track qiladi, boshqa qiladi. O'sha narsani biz lead time deymiz. Ya'ni tovarni bizaga yetib kelish vaqti bu lead time hisoblanar ekan. Demak, buni minimum 2 kun deb olamiz. 2 days, ha maksimum 10 kun deb olamiz. Example. Okay? Demak, biz bitta bir marta order qiladigan bo'lsak, bu narsani 2 kundan toki 10 kungacha yetkazib berar ekan. Okay? Endi bizda order quantity'miz bor, quantity. Order. Keling shuni 12 ming deb belgilaylik. Ya'ni bir marta order berganimizga 12 give a second. Okay. Yeah. Bir marta order berganimizga biz 12 ming order unit berar ekanmiz, 12 ming. Unit. Demak, bir dam unit deb yozib qo'yaylik, chalg'imasligilar uchun unit. Okay, usage day 400 unit minimum, maksimum 10. Okay. Demak, quantity ya'ni bir marta order berganimizga 12 ming ta order berar ekanmiz, ya'ni bu yilda hisoblab chiqamiz. Bu ana unga bog'liq, ko'proq demandga bog'liq. Xo'p, endi bizdan asosiy so'ralgan narsa mana bu orqali, mana shu ma'lumot orqali bizga birinchi o'rinda order levelni aniqlar ekanmiz. Aytik tepada series of level dedik, ya'ni turli xildagi levellarni aniqlashimiz kerak holding costni minimize qilish uchun, stock outdan avoid qilish uchun, to'g'rimi? Demak, birinchi levelimiz reorder level ekan. Demak, reorder level degani qachonki bizada masalan qaysi unitga tovarimizni stokimizdagi tovar qancha qolganda yangi tovarni zakaz qilishimiz kerak bo'ladi. O'sha narsamiz bizda reorder level bo'lar ekan. Demak, reorder levelni topishimiz uchun bizda birinchi o'rinda nima kerak ekan? Maximum usage multiplied by maximum lead time. Okay? Demak, biz bilamiz, maximum usage'imiz 1000 unit. A maksimum lead time'imiz 10 kun. Demak, 1000. Okay. Bundan chiqdi bizaga berarkan 10000 unitni. Bu nima narsa? Demak, 10000 unit degani qachonki o'sha warehouse'imizda
miqdori 10 ming unitga qoldim, bizarni romat yeramiz yoki stokimizda. Darrov supplierga telefon qilishimiz kerak edi. Menga tezroq yana 12 ming ta jo'nat deyishimiz kerak. 12 ming unit jo'natish deyishimiz kerak. Ya'ni reorder levelimiz 10 mingga teng. Qachonki shu shuncha qoladigan bo'lsa miqdor, biz darrov yangi unitni order qilishimiz kerak. Demak, bu reorder level deb aytilar ekan. Xo'p, keyingisi maksimum level. Demak, maksimum level. Bu nima narsa? Biz aytdik 10 ming unit qolganda darrov telefon qilib yangisini chaqiradigan bo'lsak, biz bilishimiz kerak, ya'ni har doim levellarimiz, ya'ni unitlarimiz omborxonada qolgan unitlarimiz har xil bo'ladi, to'g'rimi? Demak, biz endi maksimum miqdorda ushlashimiz kerak. Masalan, 25 ming unitdan oshirmasligimiz kerak. Maksimum levelni qanaqa qilib aniqlaymiz? Oshib ketsa o'zimizga muammo bo'ladi, ya'ni holding costimiz ko'payib ketishi mumkin. O'shaning uchun biz maksimum levelni ham o'z me'yorida saqlashimiz kerak ekan. Demak, maksimum levelni topish qoidasi, formulasi qanaqa ekan? Reorder level minus max usage, okay, multiplied by minimum lead time plus oxirida bor reorder quantity. Demak, bizga e'tibor berishimiz kerak. Reorder level bu boshqa narsa, reorder quantity boshqa narsa. Demak, reorder quantityimiz biz aniqlaganimiz mana bu quantityga teng. Demak, buni order quantity deb aytishimiz mumkin. Demak, formulada reorder quantity deb berilgan bo'lsa, bilinglarki, o'sha order quantityga teng hisoblanadi. Demak, o'rniga qo'yib chiqamiz bizda. Reorder levelimiz qancha? 10 ming deb belgiladik. Okay. Demak, maksimum usage'imiz bizda bir kunda 1000 ona qilamiz. Buni ko'paytirar ekanmiz, minimum lead time, demak 2 ga. Bunga qo'shar ekanmiz. Sorry. Bu yerda men adashib ketdim shekilli maksimum level. Ha, demak sal kechib ketdim. Uzr, mana bu yerda minimum bo'ladi, kelasan. Minimum usage va minimum lead time. Sorry, my bad. Minimum usage and minimum lead time. Demak, qolgan formula o'zi ketaveradi. Demak, bizda minimumimiz 400 edi. Demak, minimum lead time 200 ga teng. Qo'shar ekanmiz 12 ming. Bundan chiqdi. Bundan chiqdi bizda 800, to'g'rimi? Demak, 800 dan 10 mingni ayiradigan bo'lsak, bizaga beradi bu. Okay, total is gonna give us labini kalkulyatsiyaga qo'yib chiqadigan bo'lsak, bizaga berar ekan 21200 unit. Demak, qachonki order qilganimizda levelimiz 21200 ga yetsa bo'ldi, boshqa order qilmasligimiz kerak. Yetadi bizaga boshqa order qilishimiz shart emas. 21200 desak bo'lar ekan. Ya'ni mana shungacha saqlab qo'yishimiz mumkin. Xo'p, keyingisi minimum level. Demak, minimum levelimizni miqdorini qanaqa qilib topar ekanmiz? Bunda ham bizda reorder level kerak bo'lar ekan. Okay. Demak, xo'p, biz bilamiz minimum level 0 ga teng bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni 0, ya'ni bu grafikka chizdirganimizdan 0, ya'ni umuman qolmagan paytda biz yana yangisini zakaz qilishimiz mumkin. Lekin biz bilamiz lead time degan narsa bor. Agar lead time ga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, stock out of ga tushib qolishi mumkin ekan. Xo'p, demak, minimumni yana bitta ma'nosi nima ekan? Buffer stock. Buffer stock yoki biz safety level ham derkanmiz. Okay.
Demek safety level. Yani kaysı miqdor kelganda unitlarimiz, ya'ni qancha unitimiz eng kami qancha qolganda biz darrov yangisini order qilishimiz kerak. All right, demak, reorder level minus average usage okay, multiplied by average lead time. Mana bu formulasi. Hop, reorder level'ni biz bilamiz. 10,000 teng. Okay. Demak, minus qilamiz. Hop, biz endi average usage'ni aniqlashimiz kerak. Biz bilamiz. 2ta usage'imiz bor o'zi bizda. Bittasi 1000 teng va bittasi 400 teng. Agar o'sha ikkalasini qo'shib 2 ga bo'ladigan bo'lsa, bizda average usage kelib chiqadi. Bu statistikada berilgan. Ko'paytiramiz, xuddi shuni narsa. Bizda average lead time topishimiz uchun bizda 10 kun bor, qo'shamiz 2 kunni va buni o'sha 2 ta komponent bo'lgani uchun 2 ga bo'lamiz. Demak, bundan chiqdi. Bizda buni bo'ladigan bo'lsak, 1700 ni 6 bo'ladi. Demak 706 ga ko'paytirilgan bo'lsa 3200, 3200 ni xo'p 5800. Okay. Demak 5800 bizda nimani berar ekan? Minimum level, ya'ni safety levelni berar ekan. Okay. Demak mana shu bizda safety levelni aniqlashga yordam beradi. Xo'p, yana bitta narsa qolib ketdi. Bu bizga topishimiz kerak bo'lgan narsa bu, ya'ni average level. Average level nimaga teng? Ya'ni bizga o'rtacha qancha miqdorda unit, ya'ni necha qancha miqdordagi unit stokni o'zimizga hold qilib turishimiz mumkin ekan. Demak, bu narsaning formulasi bizda kerak bo'ladi safety stock level. Ya'ni safety stock levelimizda hop qo'shar ekan biz formulada berilishi bo'yicha. Okay. Demak, 1 over 2 multiplied by reorder quantity. Reorder quantity. Demak, reorder quantity. All right. safety level'ni aniqladik. Bizda safety level'imiz 5800 ga teng ekan. Bunga qo'shamiz. Demak, 1/2 ni 0.5 deb ham olishimiz mumkin. Buni ko'paytiramiz. Reorder quantity ni aytdik biz 12000 ga teng. Hisoblaydigan bo'lsak, kalkulyator kerak bizga. All right. Ne 5800 qo'shamiz 6000. Demak 11800. Mana bu average'imiz hisoblanar ekan. Ana savollaring bo'lsa, marhamat. Xo'p, savol berishdan oldin yana bitta narsani tushuntirib beray. Discussion point. Okay, bizda nima bor? Yana tushuntirish kerak bo'lgan, to bin system. Demak to bin system nima narsa? Biz aytdik, holding levelni tashkillashtirish uchun safety levelda bizda ko'proq miqdorini, levellarni hisob-kitob qilaveramiz. Lekin to bin systemda 2ta alohida storage bo'ladi. Bittasi tugagandan biza order beramiz va ikkinchisini ishlatishni boshlaymiz. Qachonki ikkinchi order kelganda
ya'ni tezroq keladilar, bizning orderimiz tezroq keladi va o'sha bo'shab qolgan stokni to'ldirib qo'yamiz. Xuddi mana shunaqa, qachon bittasi tugasa, ikkinchisini olaveramiz. Ikkinchisi tugasa, yana qaytib birinchisiga o'taveramiz. O'sha orada bizda stok, ya'ni warehouse'imizni to'ldirib qo'yishimiz kerak, demak, o'sha narsa two bin system deyilar ekan. Demak, bitta binimiz bu o'sha stok turadigan joy birinchisi bo'lsa, ikkinchisi alohida bo'ladi. Qachon bittasi tugab qolsa, ikkinchisini ishlatamiz. O'sha orada ikkinchisini keltirib to'ldirib qo'yaveradi. Mana shuning aql bilan two bin system ishlaydi. Xo'p, voy aytganimizdek just in time. Just in time bu bizga hech qachon inventory saqlab qo'ymaymiz. O'sha olib kelgan narsani darrov ish chiqarib sotib yuboraveramiz. Ya'ni bizda hech qanaqangi inventory ham, hech qanaqangi stok ham omborimizda bo'lmaydi. Agar mobodo omborimizda stok bo'lib qoladigan bo'lsa, demak bizga efficiently ishlamayamiz. Agar just in time sistemasi bo'yicha, ya'ni stock levelni just in time sistemasi bo'yicha qiladigan bo'lsak, bizda hech qanaqangi inventory bo'lmas ekan. Xo'p, just in time sizlarda berilmaydi. F2'da ko'proq, menimcha F5 bilan F9'da ko'proq kelish kerak bu. Lekin just in time'ni keyingi o'sha levellarda chuqurroq o'rganish mumkin. Demak, just in time bizda hech qanaqangi muammo tug'dirmaydi. Faqat nimaligini bilish kerak, odatda unda inventory saqlanmaydi. Agar inventory bo'lib qolsa, bu degani kompaniya yaxshi ishlamayapti degani. Efficiently ishlamayapti, o'shaning uchun inventory yuzaga keldi, operation yaxshi emas degani. Just in time o'zi shundoq kelgan stokni darrov ishlab chiqarib, qaytarib ochiq sotib yuborish degan ma'noni berar ekan. Demak, har qanday savollaring bo'lsa, guruhga savol berishingiz mumkin yoki hozir savol berishingiz mumkin. Any questions so far? Yo, savollar yo'q, Sardor aka, hammasi tushunarli. Qara, imtihonda bizda mana bunaqa grafik bo'yicha so'rab qolishi mumkinmi? Yo'q, grafikka so'ramaydi sizdan. Prosta so'ramaydi, faqat kalkulyatsiya so'raydi. To'g'rilash kerak-ku, sizdan F3da nima so'raldi? Exact numberlarni shunda A, B deb kiritishingiz kerak, to'g'rimi? Qog'ozga ishlagan narsangiz turmaydi. Xuddi shunday bo'ladi ikkida ham. Qanaqangi sizlardan nima so'ralmaydi. Qanaqa qilib ishlaringiz? Lekin grafikani mana shu ABC variantlarda berishi mumkin. Mana bu grafikami yoki narigi grafikamda berishi mumkin. Tushunarli. Qara, chatga savol berishsiz, Sardor aka. Savol berishdi? Chatda. Xo'p, just in time'ga magazindagi nonni misol qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Kim Abdurahmon savol berdi? Hakimbek to'g'ri javob berdi. Odam ko'p chiqdi hoz. Just in time sizlarda ana o'qimaydi. Total purchase cost abzatini hisoblab chiqishimiz kerak-da, to'g'rimi? Oxirida prosta. Total costimiz boya bir narsa esimdan chiqib ketdi. Biz holding costni bir yilga aniqladik, to'g'rimi? Per annum dedik. Annual holding cost dedik, to'g'rimi? И плюс annual ordering cost dedik, to'g'rimi? O'shaning uchun esimdan chiqmasin, purchase costimiz ham обязательно annual bo'lishi kerak. Tushundingmi? Purchase per order deyilmadi. Bizda annual deyildi. O'shansi e'tiborga bo'lasizlar, bu esimdan chiqdi. Xo'p, purchase'imiz annual hisoblandi. Bir yillik purchase. Any other questions so far? Savolinglar bo'lmasa mayli. Savollar yo'q. Tema tugadi. Ha, tugadi. Hamma batch quantity degani ham bor edi-ku. Batch quantity mana bu hozir qilgan EOQ'mizni ana o'zi hisoblanadi. Formulasiga qarasanglar sal o'zgarish bo'lgan, faqat moderate hisoblanadi, yangiroq variant hisoblanadi EOQ'ni. Faqat EOQ bu batchni ma'nosi birdaniga nima deydi? Optim zakaz berasiz-ku. O'shanaqa ma'noda keladi. Misol uchun sizni orderingizda masalan bir kunda ishlatiladigan narsangiz 50 bo'lsa, siz bir kunda 10 bo'ladigan bo'lsa, siz
bir zakaz berishga 100 zakaz berishingiz kerak. O'sha narsa batch hisoblanadi. Batch bo'lgandan keyin 100 ni hisoblaysizda, bu yerda inventory ko'proq qolib ketadi. Chunki siz bir kunda 10 ishlataversangiz, sizda boyagi 100 inventoryingiz kamayib, 10 kamayib, o'sha 8-9 kunga kelib tugab qoladi. Ya'ni o'shanga yarasha batchimiz sal boshqacharoq bo'ladi. Ko'proq bo'ladi, inventory ko'proq qoladi bizga. Inventory ko'proq qoladi batchda. Birdaniga zakaz qilish hisoblanadi batch. Bitta operation o'ziga birdan 20 ta 30 ta, ya'ni sizda quantities bor-ku, o'shanga qarab o'zgarib ketaveradi. Quantity orderingiz. Shunday, rahmat Sardor aka. Mayli, charchamanglar. Agar batch sal qiyin bo'ladigan bo'lsa, uni ham keyingi darsda tushuntirib beraman. Faqat qiyin bo'lsa, menimcha qiyin bo'lmaydi batch. Chunki EOQ ni bilib oldinglar-ku. Faqat formulalardan foydalansanglar bo'ldi. Batchdan sizlarga ko'p anoq qilmaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat kattaga Sardor aka. Rahmat. Bo'pti, mayli. Charchamanglar. Sog' bo'ling, rahmat.